Ana qayna polvon, harakatingni yosa. Qo'shdingga bir toy, ikki tona, 3 million so'm taka joyda qoladi polvonlar. Mashhur alfasi bilan. Ana harakat qiling. Ana mahkam bo'ling, Said Murod polvon mahkam bo'ling. Keldon Said Murod polvon mahkam. Ana oxiri 2 tora 3 million so'm oxir. Yashan bolalarimiz ko'plarining oxiri. Said Murod kelyapti. Ana mahkam bo'ling Said Murod polvon, Oybek polvon sizga ham bola chiqlar ko'p. Ana mahkam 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 qo'shdingga. Bari toy, 2 tora 3 million so'm mahkam bo'lay. Ana mahkam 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 Said Murod polvon mahkam tashqari o'zrali. Tashqari o'zrali Said Murod polvon tashqarida. Tashqari o'zrali tashlama tashqari o'zrali. Qara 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 kir marraga marraga kir. Ovozini olyapsan mana 100%. E'tiroz yo'q. Hech qanaqangi ortiqcha gap so'z yo'q. Takani yerdan olib polvonlar bir-biriga berikib qoldi. Bugungi to'yimizning qahramoni Said Murod polvon Kildondan Zohid Qozi Zafar Amerikalarning krasavchigi bilan Said Murod polvonga qarsaklar. Ikki tuya, bir toy, ikki tona, 3 million so'm salom. Alan bo'linglar, Zohid Qozi akamiz, Zafar Amerika, mashhur krasavchigi bilan bugungi to'yimiz qahramoni Said Murod polvon. Ertaga hammalaringni Otabek Amerikaning katta ko'rsiga taklif qilamiz. Kelinglar bir duo qilaylik. Ilohomin. Kelganlar uchun hammalaringga ming rahmat. To'y sohiblari niyatlari amalga oshsin. Doim yaxshi kunlar bo'lsin. Eshon bobomning farzandlari o'nsin, o'ssin. Qoyshi kunlar bo'lsin. Shu yigitlarni uylantirish to'ylarida ham katta-katta to'ylar qilsin. Amin. Allohu akbar. Xush ko'rdik barcha oilalar bo'linglar. Hammalaringiz qo'lingizda Otabek Amerikaning ko'rsa ertaga. Mana shu maydonda.